Hammaga assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana bugungi videomizda sizlarga Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy shahrida joy o'rin sotiladigan adres, zo'r место, центр da gaz, Wi-Fi, hamma narsa bor. Adres bu yoqdan kelishda Delfin choyxona yoqdan kirib kelasizlar. Rohat ko'chada ekan. Полный joylar solingan. Esti zo'r. Endi bu joy o'rnining eni 15,5 metr, orqa tarafga 29 metr размер i. Bu yerda 3 xona solingan. Время ketib. Bu dokumentlar, hamma narsasi soz. Dokument uchun ishlangan bu 3 xona. Bu xonaning ichida og'ochlari bor deydi, joy uchun bostiriladigan hamma narsasi qoladi. Og'ochlar ham mana yaxshi og'ochdan bostirilgan. Полный bosib tashlab, agar joydan ustida ishlataverasizlar. Og'ochlari bor. Bu yoq orqa tarafi, bir yoq tarafida забор bor. Bu yoqlari ochiq. Bahasi 16 ming dollar aytilib turgan ekan. Kelishiladi. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Telefon etib gaplashaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Men sizlarga shunday foydali videolardan video etib chiqarib turaman.